Bunda olib kirib, bunda ko'tarib kelayotganlarni o'zida ichganimdan ko'ra o'sha joyda men ko'proq mazza qilaman. Eh, hozirgi yoshda shundoq daryoni oldiga olib borib, sug'or maslahat qaytib keladi. Qiyin bo'lmaydi, biz bilan naborot xursand bo'lib yurasiz. Endi eshikdan kirib kelyapti. Kayfiyat 0. Ha, qoch yo'limdan nasrini ham yo'yazgan. Qalqon tomon beziqtiyot qilgan. Shu yorqin xo'ja bilan yaxshi til topishasiz. Hamma yog'iga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Uyda tarbiyaviy soatli bo'lib turganda, u tarbiyaviy soat o'tib turaman bu. Ayol shunos olim. Fransuz tilini bilasizmi? Yorqinjon? Ingliz tilini bilaman. Jiri piri deb tursiz bo'ld. What's your name? Je m'appelle Renaud. Sher o'qish to'xtatilik, masala jiddiylashib ketyapti. Qaysi biri uylanasiz? Ikkalasi bitta bo'lsa bo'lmaydimi? Yorqin xo'ja bundan oldin qaysi qizga gul bergan yoki bermagan bilmadim-ku, ammo bugun yor-yor dasturida Ranoxonga gul hadya etyapti. Gul berdi degani hali to'y bo'ladi degani emas. Bu xuddi meni onamdagi boshqacha sevyapti. Mana men uni mingdan ortig'ini beraman-da. Azizlar, yor-yor dasturida kasting e'lon qilamiz. Yorqin xo'ja Umarov o'zining jufti halolini izlamoqda. Kasting bo'lishiga men roziman. Lekin Yorqin xo'ja kastingga o'rganib qolsa nima qilaman? Aniq ishonaman, yor-yor dasturini mana shu soni ham shov-shuvlarga sabab bo'ladi. Yor-yor kalomullah. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Buni qarangki, mana yangi yilimizning ilk kunini ham kutib olyapmiz. Demak, bugun 1-yanvar, yangi yilning ilk kuni muborak bo'lsin azizlar. Biz esa har galgidek taqdirlarni kashf etishda va albatta, ona O'zbekistonimizda oila qurilishida bosh bo'lishda davom etamiz. Biz boshladik. Assalomu alaykum mehribonlar. Yangi yilning ilk kuni muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Yangi yilning birinchi kunini boshlab olgan aziz muxlislar. Yor-yor ko'rsatuvimiz davom etadi. O'g'il qizlaringizni yuvaring, baxtli bo'lishiga mana men kapil. Ana, demak, xuddi mana shunday xush kayfiyatda dasturimizni boshlaymiz. Ha azizlar, dastur boshida har galgidek hamkorlarimizni mamnuniyat bilan eslatib o'tamiz. Demak, mashhur o'quv markaziga va albatta Mudo konseptga, Maro oshxona jihozlar to'plamiga va albatta ajoyib liboslarni taqdim etayotgan My Dubai Uz liboslar do'koniga. Shuningdek, bugungi ko'rinish imij uchun esa profi salon stilisti Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz. Va albatta, bugungi dasturimizda alohida bir yangilik bor. Ha, aniq ishonaman, yor-yor dasturini mana shu soni ham shov-shuvlarga sabab bo'ladi. Chunki hammamiz yaxshi ko'radigan qo'shiqlarni joni dilimiz bilan tinglaydigan va albatta ona O'zbekistonimizning sevimlisi bo'lgan Zohidaxon Umarova o'zlarining o'g'illarini, ha, adashmadingiz, o'g'illari Yorqin Xo'jani o'ylantirish uchun olib kelyaptilar. Ular bizga yangi yilning ilk kunida maktub yo'llaganlar, biz esa mamnuniyat bilan ularni taklif etamiz azizlar. Demak, bayram dasturlarimiz boshlandi. Marhamat, keling Zohida opa. Yorqin Xo'ja Umarov 1992 yil, Toshkent shahridan, Toshkent davlat madaniyat va san'at institutini musiqali drama aktyorligi fakultetini tamomlagan. Ma'lumoti oliy, ijobiy va yorqin his-tuyg'ular insonga baxt gormonlarini beradi. Salbiylari esa kurashish va g'alaba qozonishga turtki beradi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i bo'yi baland, tarbiyali, onasi bilan do'st bo'la oladigan qalban go'zal inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni chaqirganlaringiz uchun tashakkur. Yorqin Xo'jani chaqirganingiz uchun ming rahmat sizlarga. Albatta, albatta azizlar. Chunki aytishadiki, yangi yilning ilk kunini qanday kutib olsa va qanday odamlar bilan uchrashsa, yil davomida xuddi shunday kayfiyat va albatta nur, pozitivlik, motivatsiya insonga yor bo'lar ekan. Shuning uchun ham biz har galgidagi yor-yor dasturini ilk soniga kimni taklif qilishni chuqur o'yladik-da, va albatta qalbida quyoshi bor, yuzida fayzi bor, chehrasida nuri bor insonlarni taklif etdik. Endi Yorqin Xo'ja xuddi o'sha pozitiv kayfiyatda, o'sha statusda yana davom ettiryapti.
Avvalambor assalomu alaykum. Men juda ham kutilmagan holat bo'ldi. Menga yetmasdan ogohlantirmasdan anaqa olib kelibdilar. Yorqin xo'ja, kattalarni, kichkinalarni ustidan qilib qo'ygan ishi hamisha xayrli bo'lar deydilar. Ya o'shanga, demak, bunda ham bir hikmat, bunda ham bir xayr bor ekan. O'shanga mayli endi onam shuni xohlagan ekan. Ona rozi, xudo rozi. Albatta. Uylanish haqida gap ketib, u qochib qoladi. Ana. Ha, uylanmoq. Tutib berdik. Tutib berdinglar. Ana. Demak, yor-yor dasturidagi navbatdagi shovshuvdan siz ham bexabar qolmang, chunki Yorqin xo'ja uylanyapti bizda. Zohidaxon. O'zingizni mana shu salobatingiz o'g'lingizga ham o'tgan. Va otiga men qiziqyapman. Kim qo'ygan ismini? Biz qo'yganmiz. Xudojonim, qaynatam, rahmatli qaynatam ikkalamiz qo'yganmiz. Chunki bu birinchi farzandimizda kelamiz kelishib shunaqa yorqin ism qo'ydik. Yo'llari yorqin bo'lsin. Hayot yo'llari yorqin bo'lsin dedilar. Dadam, men aytdim. Hayot yo'llari chiroyli bo'lsin bolalar. Aytganingiz kelsin, ilohim. Endi Yorqin xo'jani bar birinchi ko'ngilni bilishimiz kerak. O'zi Xudodan so'ragan insoningiz qanaqa bo'lishi kerak? Xulqi go'zal, tarbiyali, ma'naviyatli, qolaversa farosat, albatta. Har tomonlama endi farosat bu go'zal ma'noda aytmoqchi bo'ldim. Keyin onam bilan chiqishadigan. Shuni qaylab qo'ydim. Ana. haqiqatdan ham zo'r bo'ldi. Xo'sh, bo'lmasam biz kelinlikka nomzodlarimizni chaqiramiz. Ayni damda O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artistimiz Vazira xonim Yunusova. Xo'sh, o'zlarini bilasizmi kimni olib kelganlar? Kimni olib ketdilar? Hozir ko'rasiz. Vazira xon, keling. Diyoraxon Xolmatova 2001-yil Namangan viloyatidan, hozirda Toshkent shahrida yashaydi. Diyoraxon bo'lajak aktrisa, bir qator telenovellalar, videokliplarda ajoyib obrazlar yaratgan. Faqat o'z kuchinga va bilimingga ishon, chunki qorong'uda hattoki o'zingniki bo'lgan soyang ham seni tark etadi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i jiddiy, mehribon, har qanday vaziyatda ham ayolini tushuna oladigan inson bo'lishini istaydi. O'rtamizda turadi yo kalomulloh, yor yor kalomulloh. Assalomu alaykum. Xo'sh, Vazirxon, kimni olib keldingiz endi? Menga sir deb aytgandingiz. Xo'sh, marhamat. Endi avvalambor yaxshimisizlar, tuzoqmisizlar, eson-omon? Assalomu alaykum, Vazirjon. Zohida opa, yaxshi yuribsizmi? Xonadonlar tinch va aylanib ketdi. Voy, siz yaxshi yuribsizmi, bolajonim? Tuzoqmisiz? Voy, o'zim o'rgilib ketdi, aylanib ketdi. Endi haligi nima dedi? Kiyo bo'lsa, kiyolikka arziydigan yigit, aylanib ketdi, o'zim o'rgilib ketdi. Boringizga shukr. Bilasizmi, Vazirxon kimni olib kelgan? Qarang, o'zini qizini qaynsinglisini olib kelgan eshitganmisiz? Endi Xudo xolalarchi, haqiqatdan hamchi endi ikkita yo'l bilan olib kelishadi. Yo tezroq qizimga halovat bo'lsin-u, uzatay deydi, yoki bo'lmasa, haqiqatdan ham yaxshilik ilinib keladi. Lekin yana bitta narsa bor. Yangi ko'rgan qiz aqlli, hamma narsani biladi. Albatta, ham bu ko'rgan qiz. Bu ko'rgan tarbiyali. Albatta. Yangi ko'rgan hayot tajribasini o'rgangan. Diyoraxon, Yorqin xo'ja, xizmatlardan kech kelsalar qizg'onmaysizmi? Endi qizg'onmay bo'ladimi? Qizg'onaman, lekin shundoq odamni deb bildirmaslikka harakat qilaman. Nechidan keyin qizg'onadi? Nechidan keyin qizg'onadi? Menga qarang, to'yga borishlarini biladilar. Kelishib oldinglarmi? To'yga ketyapman deydilar. Menga yoqdi, hech qachon yor-yor dasturda bunaqa javob bo'lmagan. Aytdiki, rashk qilaman, lekin bildirmayman. Bildirmasdan. Bildirmayman deganini eshitmadim. Mana shu bildirmasdan rashk ayolning ichini kemiradi aslida. Kemiradi. Qani, aytaylik, Yorqin xo'ja hozir charchab, jahl bilan keldi. Ozgina tortishgan, viloyatlardan to'yda borgan, aytaylik, benzin tugab qolgan, prodyuser o'lgidek gap eshitdi Yorqin xo'jadan. Endi eshikdan kirib kelyapti. Kayfiyat 0.
Eşik jiringlerde. Jiring. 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 Merhaba. Açıldı. Assalomu alaykum Yorqin xo'ja aka, yaxshi kelib oldingizmi? Ne kayfiyat? Yorqin xo'jani kayfiyati yo'q. Ha, qoch yo'limdan nastroyeniya ham yo'q hozir. Ay, ya. Ha, nastroyeniya ham yo'q hozir. Qoch yo'limdan kelin bolaga. Jonim bolam, qizimga chiroyli gapirgin de. Sana assalomu alaykum deb kutyaptilar. Ana. Ana. 2 soatdan keyin gaplashamiz. Hozir o'zingizga kelyapti. Xitoy devori bo'ldiranlar, Xitoy devori. Demak, aytadamda bizni tomosha qilayotganlar orasida oila ostonasida turgan qizlar bo'lsa, Yorqin xo'jaga o'xshab, agarda turmush o'rtog'ingiz ishdan xorib, charchab, nimadir bir hayotni pastda balandliklarida noxush kayfiyatda keladigan bo'lsa, bir soat ko'ziga ko'rmaydi, lekin shirin gapirsa bo'ladi, shirin, lekin mana bir xilla bo'ladi, pilits qiladi mundoq. Yo'q, Yorqincha, yana bitta savol. Endi bir soat ko'rinmasa, qayerga ketding deb baqirmaydimi? Bu bitta yonganda 3, 4, o'zim ichimda sanayman ba'zan, 5 daqiqadan keyin ayajon sevgilim deb keladi. Ana. Ba'zan zaharni sochib qoladi. Biz hammamiz ham nervin deymiz. Hamma xonandalar shunaqa ozgina asabiyroq bo'ladi. Ammo shu paytda u ayol shu bo'lajak kelin uni to'g'ri tushunib, har tomonini hisobga olish kerak. Savolingiz bormi, Yorqin xo'ja? Marhamat, qani? Nimalarga qiziqasiz? Hayotda qanaqa qiziqishlaringiz bor hayotda? Qiziqishlarim shu kino sohasiga qiziqaman. Undan tashqari uydagi pishiriq pishirish yoki tikish shunaqa narsalarga qiziqaman. Hobbim kino sohasi, aktrisa bo'lish. Qanaqa kitoblar o'qiysiz? Men badiiy asar ko'proq o'qiyman. Shunaqa vaziyat bo'lsa-ki, turmush o'rtog'ingiz san'atni yoki uyni tanlaysiz desalar, yoki ya'ni mani desalar, oilani tanlaysizmi yoki karyerangizmi? Albatta oilani tanlayman. Ha, yaxshi. Yaxshi. Vaziraxon, anchagina pishitib kepsiz-a qizni. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, yo'q. Chunki yolg'on narsa baribir fosh bo'ladi, chiqadi, chunki turmush qurgandan keyin o'sha siz mana bunaqa degan edingiz, bu yerda umuman boshqacha narsalar bo'ldi-yu degan gaplar bo'lmasligi uchun qizimni o'zini ixtiyoriga tashadim. Mana o'zini ichidagi gaplarni hozir o'zim ham eshitib, o'zim ham hayron qolib turibman. Demakki, qizimiz hayotga tayyor, oilaga tayyor. Ilmli, bilimli ayol uyda o'tirib ham bir chiroyli bir kasbni tanlab, bir farzandini tarbiyalashdi. Ayniqsa farzandini tarbiyalashdi. Yorqin xo'ja. Yaxshi. Sen yumshoq gaplaring gapirib turavergin. Sen bu qizga uylanasanmi yo'qmi yoki bu qiz senga turmushga chiqadimi yo'qmi hozir bizga qorong'i. Qalqon somon bezig' ehtiyot qilgan. Xo'p bo'ladi. Kiyovga bitta savol bermoqchiman. Kiyovga bitta savol bor ekan. Masalan, shu qizim hayotga intilishi, aktrisa bo'lmoqchi bo'lishi menga yoqdi. Misol uchun siz shuni tushunib, mayli, bitta bola ko'rguncha, farzandli bo'lguncha ixtiyor beraman deya olasizmi? Endi bitta oilada bitta san'atkor bo'lgani o'zi yetarli bo'ldi. Yaxshi. O'shaning uchun to'g'ri orzusidir, lekin ayol kishini o'zini hayotdagi eng asosiy maqsadi bu oila bo'ladi. Eri, farzandi, bolalari, qaynanasi, ona bo'ldi shu oila. Buni eng haqiqiy missiyasi, hayotdagi missiyasi ayol kishini shu. Undan keyingi ikkilamchi narsalar buni shu karyerasi. Mani hozirgi to'g'ri erkak kishini ham xuddi shu, lekin erkak kishini asosiy missiyasi bu oilasini boqish. Oilasiga g'amxo'rlik qilish, oilasiga tirgak bo'lish. O'sha bu sizni shaxsan qayerda shunaqa bo'lganmi? Biz oilani anaqa soqchilarimizni, soldatlarimiz. Albatta. Qo'rg'oni. Ayol shu ichki muhitni, ichki bular ichki ishlar vaziri, shu ichki ishlarni to'g'rilab anaqa qiladiganlar. Siz qanaqa qaraysiz endi bu fikrga? Sal ikkilanib qoldingiz-a? Yo'q, ikkilanmayman hech qachon. Bilasizmi, ba'zan bolalar tarbiya qiladi onalarni. Shu yerda to'xtaymiz va bo'ldi, men tushundim. Tushundim. O'zi chunki uyda tarbiyaviy soatlar bo'lib turganda, u tarbiyaviy soat o'tib turaman bular. Deyarli bir xil ekanmiz. Chunki men ham masalan qanchalik xalqqa ma'naviyat, bir ma'rifat ulashishda har doim yetakchi bo'lmaylik, endi harakat qilmaylik, to'g'riroq nokamtarlik bo'lmasa, ikkita o'g'limga quloq solaman negadir. Hattoki qizim ham
Oyjon bugun soch turmagingiz bunaqa bo'libdi, menga yoqmadi. Yoki o'g'illarim aytadi, oyjon, shu ko'ylagingiz endi kiymang deb qo'yishadi. Lekin men quloq solaman. Men quloq solaman farzandlarimga, chunki dunyoda seni vujudingdan tug'ilgan boladan-da mehribon inson va senga do'st inson bo'lmasa kerak. To'g'ri. Xuddi shuni teskarisi ham. Azizlar, yangi yilni haqiqatan birinchi kuni bayram dasturi esimizdan chiqmasdan gullar, ajoyib gullarimiz sizlarga. Ha, Diyoraxonga. Mana. Va albatta, mashhur o'quv markazidan ham ajoyib sovg'amiz. Vaziraxon sizga. Va Diyoraxonga ham marhamat, xojona. Va albatta, Maro oshxona jihozlarini ham sizlarga taqdim etamiz. Sog' bo'linglar, Vaziraxon, rahmat sizga. Omon bo'ling, ilohim. Mana shu yangi yilni birinchi kundan boshlab yaxshilik qilishni, ezgulik bilan boshlashni ko'ringizga tugibsiz. Ilohim barcha niyatlaringiz ijobat bo'lsin. Rahmat jonim, ko'rsatuvga chaqirganingiz uchun rahmat. Sizga ijodingizga omad tilayman jonim. Baxtli bo'ling, Xudo xolisi. Dasturimiz davom etadi, demak. Ha, eslatib o'taman, bugun biz yangi yilning ilk kunidamiz. Demak, hamma xush kayfiyatda bugun bayram dasturxoni atrofida. Kechagi bayramlarni kutib olib, endi bugun mazza qilib hamma uy-uyda, tepa-to'yda degandek yor-yor dasturni tomosha qilayotganingizni eslatib o'tamiz va bizning aziz mehmonlarimiz Zohida xonim Umarova va estradamizning yorqin kelajakli insoni Yorqin Xo'ja bo'ladi Umarov. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz azizlar. Mahfuzaxon Sherboyeva kelibdilar. Yo'q. Jiyanlarini olib kelibdilar. Xo'sh Mahfuzaxon, qani kelingchi? Ranoxon Abdullayeva 1998-yil Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidan. Hozirda Toshkent shahrida yashaydi. Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining Parij xalqaro moda akademiyasi bilan hamkorlikdagi qo'shma fakulteti 3-bosqich talabasi. Bo'lajak aktrisa va modelyer. Ranoxon ham bir qator seriallar va reklama roliklarida ajoyib obrazlar yaratgan. Har bir qiyinchilik ortida bir xursandchilik bor degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i iymonli, ayolini tushunib, uni doimo qo'llab-quvvatlaydigan inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nihoyatda xursandmiz. Bizam ko'rganimizdan va qudalarimizni ko'rganimizdan bundan da xursandmiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Xojona shundoq qaradim. Qanaqadir Yorqin Xo'jani kayfiyati yo'roqdek tuyuldi. Ana bo'lmasa. Demak, yoqmadi deb o'ylab, yaxshi niyatda keldim mana. O'ylabmas, siz xursand bo'lgansiz. Xursand bo'ldingiz. Xursand bo'ldim. Xursand bo'ldim. Keyin yana bir xursand bo'lgan jihatimiz, haligi qo'shiqlar bor, mashhur qo'shiqlar, hamma biladi. 7 yoshdan 70 yoshgacha. Aytib bergin. Jana, jana. Jana, jana. Мы с тобой два. Jana, jana, jana. Ana shunaqa aytish kerak deb o'rgatdim-a. Shu qo'shiqni Yorqin Xo'ja jiyanimga atab aytgan. Shunaqa to'ylaymiz. Shunaqa, to'g'rimi? To'g'ri. Ko'p gapirmay tur. Bu jiyaningizmi? Jiyanim. Akamni qizlari, bittayu bitta qizlari. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Maqol bor xalqimizda. Onasini ko'rib qizini ol deydi-yu. Ammasini ko'rib Ha, ammasini ko'rib jiyanini ol degan maqol. Onasiga o'xshamaydi. O'xshamasin. Bu qanaqadir biz ammalik qilsa. Ha, biz dedimizga o'tirmaydi qanaqa. Voy, xudo. Akam, akamga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, akamni ko'ring, Yorqin Xo'jani ko'ring. Ko'p bir. Qaynota bilan kelinni tuproqni bitta joydan oladi-yu. Shu gap mana shu ikkalasiga tegishli. Ammo qaynona bilan kelinni ham tuproq bir joydan olinadigan gap bor-di. Mayli, sochini qoraga bo'yaymiz. Bo'yaymiz. Ilgari bozorda ishlamaganmisiz? Yo'q, reklam. Bo'lmaydigan, bo'lmaydigan. To'xtamurod aka bo'lmaydiganki, jag'ing yaxshi bo'lsa, til zaboning bo'lsa, ko'chada xor bo'lmaysan, bozorda ham, o'cherda ham, hamma joyda pul topib ketaverasan. Hozir adashtiryapman-da, reklamada bir ayol ko'rganman. Bozorda ko'rdim, o'sha sizmi, reklamadamisiz, qaysi bir maktab sotardi-da ham narsalar. Aldab-a? Yo'q, biz aldamaymiz. Yolg'on, yolg'on, yolg'onga qurilgan oila oila emas. Biz haqiqatni aytamiz. Mana buni ko'ylagini ko'ryapsizmi To'xtamurod aka oqligini? Qalbi ham, o'zi ham oq.
Bo'ldi shuni. O'zi tikkan qo'yning. Tikkan. Mana. Qalbi ham xuddi shunaqa. Qalbi ham shunaqa. Hozir tekshirib ko'ramiz. Marhamat. Mahfuzaxon, endi jiyaningizni ismlari qanaqa? Haligi qo'shiq boru. Rano dedi-ku. Ha. Rano xon o'zlarida? Ha. Rano xon 23 yoshdalar. Xo'sh. Parij tilim aylamayapti yo'q, qaysi institutda o'qishing ekan? Men Parij xalqaro moda akademiyasini O'zbekistondagi fakultetida o'qiyman, qo'shma fakultetda. Bundan tashqari yoshligimdan sport bilan shug'ullanganman. Qaysi turi? Tennis bilan. Yana ko'p sport raqs to'garaklariga. Karate emasmi? Yo'q, karate emas, lekin boksga borganman. Pianino chalishi bilaman, raqsga borganman. Va bundan tashqari yana xalqaro konkurslarda birinchi o'rinni olganman. Ko'p marotaba. Rasm chizish bo'yicha. Rasm chizish bo'yicha juda ham yaxshi. Lekin rasmlar ham san'atkorlar. Ha, san'atkor. Lekin o'ylanib qoldim, fransuz tilini bilasizmi? Yorqinjon? Ingliz tilini bilaman. J'ai péré deb tursiz bo'ldi. Sirqirra. Kam bo'lmaysiz, Yorqinxo'ja. Bitta sex ochib berasiz, dizayner kiyimlaringiz chizadi. To'g'rimi? O'zi tikadi. O'zi tikadi. Fransiyaga eksport qiladi. Kiyim olib kelishdan qutular ekanman. O'sha u mana. Voy voy voy, kiyim olib kelishdan qutular ekanman. Shundoq mas'uliyatni keringa berasiz, o'zi ipib ketaveradi. Gaplash olasiz? Gaplashing. Fransuzchada. Davay mamna qilamiz. Bu imkoniyat borib bir marta beriladi, iltimos. Yaxshi. Yorqinxo'ja inglizcha gapiradi. Men inglizcha gapiraman, inglizcha bilasiz. Siz fransuzcha? Ha. Davay sizdan elementar bir so'zlashib ko'ramiz. Siz men inglizcha gapiraman, siz fransuzchada javob berasiz. Oo. What's your name? Je m'appelle Rano. How old are you? J'ai 23 ans. Voy, qarang-a, qarang-a. Where are you from? Je suis Uzbek, je n'ai Uzbekistan. Sher o'qish to'g'rilik masala jiddiylashib ketdi. Men bitta savol beray Yorqinxo'jaga. Aha, bering savol. Yorqinxo'ja ikki xil qizlar bo'lar ekan. Aha. Ro'zg'orbob va romantik qizlar bo'lar ekan. Romantik qizlar oynada chang ko'rsa, yurakcha chizib qo'yar ekan. Oxudo. Ro'zg'orbob qizlar oynada chang ko'rsa, artib qo'yar ekan. Qaysi biri uylanasiz? Ikkalasi bitta bo'lsa bo'lmaydimi? Undoq sertifikatga chizsin deb, men ko'rganimdan keyin. Hey, Mahfuzaxon, bizni firma supurga to'qimaydi. Asl. Ha, albatta, albatta. Ishlaydi. Yaxshi. Endi Rahoxonni bitta kichkinagina yana mahorat darschamiz bor. Marhamat, marhamat. Hamma narsaga tayyor. Xo'sh, Rahoxon, shu Yorqinxo'ja bilan yaxshi til topishasiz. Hamma yog'iga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Endi Zohidaxon shu bugun nimagadir kayfiyatlari yo'q. Oyjon nima ovqat qilay desangiz ham gapirmayaptilar. Uyoqlardan o'tib, buyoqlardan o'tib ko'ngillarni olishingizga to'g'ri keladi. Xo'sh, qaynonana ko'ngliga yo'l birinchi nimadan boshlanadi? Men qaynonamga so'nggi urfdagi kiyimlarni tikib berishni taklif qilardim. Har xil fasonlar ko'rsatardim. Bu joyga agar bormoqchi bo'lsangiz, shu borishingizga men o'zim stil yaratib berardim-da. Sizga takliflar bildirardim. Kayfiyatingizni ko'tarishga harakat qilardim. Rahmat, rahmat sizga. Menga rahmat. Ana, qaynona, qaynona, qaynona bor. Qaynona eriki. Qaynona kechib o'tdilar. Kelin boshqacha gapirdi. Kiyindirib, kiyindirib, tez-tez uydan jo'natib turaman dedi. Deymas. Qani savol bormi sizlarda? Ranoxon juda ham universalni qiz ekan. Hayotdagi ambitsiyalari, maqsadlari juda ham aniq bo'lgan qiz ekan. Juda ham juda ko'p narsalarni sanab o'tdilar. Qiziqishlarni, yana har bir jabhada g'alabaga erishgan qiz ekanlar. Endi bir tomonini ko'rdim, lekin ikkinchi tomoni hissiyotlarini bu masalan jahl chiqishi bor, xafa bo'lish bor. Unaqa holatlari ozgina qorong'u. O'sha tomonlama qanaqa sizda? Siz tez xafa bo'lib qolasizmi? Ko'nglingizga har xil holat bo'ladi, masalan. Ta'sirchanmisiz? Juda ham ta'sirchanman, to'g'ri. Lekin bu atrofdagi yaqinlarimga ta'siri yo'q. Ichimda faqat. Ta'sirlandim, xafa bo'ldim. O'zingizning ichingizda qoladi, bildingiz. Ichingizda qoladi. Ha, ha, yaxshi. Lekin birovlarga jahl qilib yurmayman-da. Hammaga baribir kulib turaveraman. Yoki uni yengib yuborasizmi qanaqa? Yengib yuboraman o'zim. Ha, yaxshi. Nima ovqat pishirish bilasiz? Hamma ovqatlarni to'g'risini aytaman. Hamma ovqatlarni pishirishni bilar ekanman. Ha, unda yaxshi. Qo'lingiz shirinmi?
Toyda kiyib bilasizmi? Biladimi? Olib kelmabsizdi. Bu narsa yeyishkim. O'rni nima ochib ketibdi? Ayol chinos olim. Yo, axir bu esingizdan chiqmasin. Ko'rishim tugatgan. Ya? Falsafa fanlari, ayol fanlari doktor. Akademiyamizga qabul qilamiz. Akademiyamizda zo'r universalni savdat bo'lib chiqdi. Yashak. Azizlar, yor dasturida eksklyuziv holat. Yorqin Xo'ja bundan oldin qaysi qizga gul bergan yoki bermagan bilmadim-ku, ammo bugun yor dasturida Ranoxonga gul hadya etyapti. Ana! Yorqin Xo'ja qanday bo'lar ekan? Muxlislar shu paytgacha sizga gul berishgan, siz gul olgansiz, lekin gulni ilk marotoy berayotgan bo'lsangiz kerak. Onamga gul ko'p berganman, lekin onamdan keyingi ilk ayollardan biri mana hozir. Ha, bugungi hamma qizlarimizga, albatta kim mana hozir kelayotgan bo'lsa, albatta har biriga gul berish niyatim bor. Chunki ular ko'rinib turibdi, juda ham tarbiyali, juda ham yaxshi qizlar, kelayotgan qizlar. Shunga gentleman bo'lib, yashang. Gullarni beraman. Yashang. Lekin Zohida xonimadir demoqchilar, marhamat. Ichimda bitta savolim bor-da. Eskidan bu savolim mani sevgilim bu shunaqa yigitki, bilasizmi, onasini ba'zan aytamanki haddan tashqari yaxshi ko'rsa kerak bu deb o'ylaymanda o'zim ichimda. Ammo bunaqa haddan tashqari yaxshi ko'rishdi, baribir kelinlarni ayol o'z ayolini qizg'anishi paydo bo'ladi. Men buni aniq bilaman. Chunki o'zimiz ham kelin bo'lganmiz. O'zimiz ham o'sha kimdir ayoli bo'lganmiz, uni boshimizdan o'tgani uchun bilamiz. Onasini ko'proq yaxshi ko'rsa, biz baribir ichimizda nimalardir paydo bo'lib qoladi. Onasiga ko'proq narsa olib kelsa, mani erim olib keldi degan narsa paydo bo'ladi. Bu aniq. Va qaynsinlarga narsa qo'yotganda, qarindosh urug'larga agar er narsa qo'yotganda biz ichimizda o'tadi. Mani erim qo'yotdi-ku degan. Bilasizmi, bizda o'sha manlik bor-da. Maniki degan bor. O'shaning uchun masalan erkak kishilar uyimizga kelayotganimizda masalan dilimizga nimadir bir sovg'a qilish tushdi. O'shanda sovg'a olib kelayotganimizda albatta uni juft qilib olib kelish kerak. Endi uydagi xonadondagi ayollar soniga qarab. Va birinchi onangizdan boshlanglar. Undan keyin uje o'zingizlarni ayolingizga berib, mehr bir-biridan kam qilib qo'ymanglar. Va birinchi katta onangizdan boshlanglar. O'zim o'rgilay, bolaginamdan. Keyin ayolingizdan. Ana. Keyin bu yog'i mana singillar. Xo'sh, Ranoshka. Shunday paytda endi ichingizda sargina bir narsa g'imirlamaydimi? Yo, men unaqa ichimdan hech nima o'tmaydi. Voy, amajonim aytganlaridek, ko'ngligim kabi, ichim ham oppoq. Menda hasad degan tushuncha yo'q. Albatta, tug'ib baribir voyaga yetkizib, shuncha mashaqqatlar bilan katta qilgan onalarini birinchi deyishlariga meni o'zim ham juda ham yaxshi qariman. Meni o'zimni ham ukam bor. Bunaqa hasadlar, unaqa ko'rolmasliklar bo'lmaydi. Men o'zim ham xudo xolasi birinchi o'ringa qo'yardim o'zimni turmush o'rtog'imni onalarini. Yashang. Bitta sirni aytib ketaymi? Onasini yaxshi ko'rgan farzanddan, o'g'il boladan doim quvonish kerak. Chunki u o'zini ayolini ham shunaqa ki yaxshi ko'radi. Onasini yaxshi ko'rmasa-chi, undan xafa bo'lish kerak. U hech kimni yaxshi ko'rmaydi. To'ppa-to'g'ri. Yaxshi. Xo'p, bo'lmasa, Mashhura o'quv markazidan sovg'alarimizni taqdim etamiz. Va albatta, Mari oshxona jihozlari to'plami ham sizlarga. Marhamat. Mahfuzaxon haqiqatdan ham jiyaningizga gap bo'lishi mumkin emas. Mahfuzaxon, sog' bo'ling. Amma jons, amma keldi, hamma keldi deydi-yu. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat sizga kattakon. Sog' bo'ling, omon bo'linglar. Mahfuzaxon, uzoqqa ketmay turasiz. Nimadir yangilik bo'lib qolishi mumkin. Deyman-da. Mana demak, dasturimizni eng kulminatsion nuqtalariga ham yetib kelyapmiz. Endi hozir keladigan kelin poshamiz, bu endi shunday bir qizki, ham Zohidaxonga kerak, ham Yorqin Xo'jani o'ziga kerak. Kim deysizmi? Kosmetolog. Endi o'zlarini jiyalarini olib kelganlar. Dilfuzaxon, keling marhamat. Dilrabo Qosimova 2000-yil
Surxondaryo viloyatidan hozirda Toshkent shahrida yashaydi. Toshkent tibbiyot kollejini hamshiralik yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. Har sohadan bir shingil deganlaridek, kosmetolog, modeler va bo'lajak aktrisa. Bir qator videokliplar, videofilmlar va reklama roliklarida ajoyib obrazlar yaratgan. Har qanday omadli erkakning ortida albatta bir ayol turadi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shior deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i mehribon, iymonli inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlar? Assalomu alaykum. Sizlar yaxshi keldinglarmi? Rahmat. O'zim ham kelib ketdik. Mana bo'lajak kuyov shunaqa bo'lishi kerak edi. Kim bilan keldingiz, Zilfizaxon? Men o'zimni jiyanimni olib keldim. Gulberg degani hali to'y bo'ladi degani emas. O'xshanch hali. Ularda rashklari qolgan. Kim biz yurakni ham changlag emas, yurakka chizamiz. Derazaligi, derazani changiga emas. Ana. Xo'sh, endi Dilfuzaxon. Jiyaningiz necha yoshdalar? Jiyanim 21 yoshdalar. Mana kasblari nima kasblari? Beraveradi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kasbim model, lekin hamshiralik sohasida o'qiganman. Kosmetologiya, shu makiyajlarga ham qiziqaman. Ammajondan o'tibdi-da. Xo'sh, Obina opa, nimagadir jimsiz bugun? Men hayron bo'ldim. Ha, yangi yilni birinchi marta chaqirdi. Yo'q, uchala qiz birdan biri yaxshi. Uchala qizim turmushga tayyor. Men bu qizim endi go'zallarning go'zali. Dilrabo. Dilrabo. Bittagina kichkinagina bir sinovcha. Chasi bor. Agar kattaroq sinov ko'rsam-ku, barcha demas bilaman. Dilrabo, aytaylik, mana qiziqishingiz ikkinchisi hamshiralik ekan-a. Yarim kecha tunning qoq o'rtasi soat 2:30. Eshingiz qo'ng'irog'i bosilyapti. Uzr, xo'jayinimni nimagadir qon bosimlari ko'tarilib ketyapti. Kelingizni ayting, to'kol qilib qo'ysinlar deb kelishdi. Yorqin xo'ja aytibdi, o'tir bu yoqqa deyapti. Nima degan gap bu deyapti? 2:30 birovni eriga borib, ukol qilasan, o'tir bu yoqqa deyapti. Nima qilasiz? Er ruxsat bersagina borish mumkin. Lekin skori chaqirsa ham bo'ladi. Har xil anaqa yo'llari bor-da, erdan so'rash kerak ba'bir. Endi oilam buzilib ketsa-chi? U keyin kim javob beradi? Boshqa gap yo'q. Boshqa gap yo'q. Ana Zohidaxon, ko'ryapsizmi? Erni o'rni hurmati baribir birinchi o'rinda, to'g'rimi? Dilrabo. Haqiqatan ham yashang. Men savolim yo'q. Modellikchi, modellik yaxshi ko'rasizmi sohib bu sohani? Yaxshi ko'raman. Kelajakda bu sohada davom ettirish niyatingiz bormi yoki oiladan keyin masalan sizga masalan bu sohadan ketdizam? Qanaqa qaraysiz? Endi hozir hamshiraligi bormayman degandan keyin bu modellik ham qanaqa qilib erdan hozir er ruxsat bermasa chiqmaydi deyapman-ku. Ammo yuragingizda bor. Na yuragimda bor, lekin ruxsat bermasa bormayman. Ammo birinchi o'rinda oila. Er uchun hamma narsadan voz kechaman. Ha. Ammo o'zlarini kemirib yashaydilar-ku ichlarini. Endi nima qiladi? Endi men o'zimni qiziqishim masalan modelli bo'lgan bilan o'zimni erimga modelli qilaman. Javob bo'ldi. Qaynanamga modelli qilaman. Eh, hozirgi yoshlar. Shundoq daryoni oldiga olib borib, sug'or maslahat olib keladi. Hozir shu ovqat qilishni bilmaydigan kelinlar uchun ham internet jon bor-da. Ana qarang, hamma narsa bor-e. Shpargalkalar o'zingizlar bilan tayyorgina. Nega juda siz bob qaynana ekan-da? Nega siz oyjon osh qiling buguncha? Yo'q, kelin, shoshmay turing. Yorqin xo'ja, osh markazga borib keldik. To'g'ri. Ana. Ha, shunaqa qilarlar, mana. Ana, to'g'ri. To'g'ri topdingiz, to'xtamang. To'g'ri, xuddi shunaqa men. Yo'q, qoyilman. O'shaning uchun biz qiyin bo'lmaydi, biz bilan nabarot xursand bo'lib berasiz. Chunki Muhabbatjon tanlab o'rvatdi shu qizni Yorqin xo'ja. Ha, shu tanlab o'rvatdi shu qizni. Muhabbatjon bitta buni shunaqa tomon bordi. Unga kelin bilasizmi qaysi tomonlarga chidash kerak? Bu hattoki uyimizda qoshiq qatta turishini bilmaydi. Menga ishoninglar.
endi ertaga bo'ladigan kelin a bo'lib qolishi mumkin-da. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi? Lekin bo'ladi-da. Bu borni aytdingiz. Borini aytdim. U haligacha bilasizmi? Yarim soatda yetib keladigan joydan yetib kelaman. Paypog'ini bilmaydi, topa olmaydi. Ko'ylaklarini topa olmaydi. Bitta gardirob kiyim, ikkita gardirob kiyim turadi. Necha qiraman bilasizmi sizni? Prosto ko'rish uchun chaqirdim. O'zim shu bahona men siz bilan prosto o'tirib ko'rmay qolaman. Bizda ko'rmay qolamiz bir-birimizni. Lekin bu bahona emas bu. Bu bahona emas. Paypoqlarni qat turishni bilmaydi, ko'ynaklarni qat turishni bilmaydi, tuflilarini bilmaydi. Hech mani uyga odam chaqiradigan bo'lsa, kapkirdan tortib hammasini kimdir topib berish kerak, u bilmaydi. Endi kelin kelsa hammasini siz o'rgatib qo'yasiz. Xudo xolasa. Men to'g'risini aytaymi? Men o'zim mazza qilaman. Mana shu bularda aytaman, mana bu narsam. Qatta mana bu narsam. Voy, men bilmaysan, mana ham bitta deb olib kelaman-yu, o'sha joyda men mazza qilaman. Voy, yo'q, xo'ja shuni ham bilmaysanmi deb? Mana kelaman-u, ishdan kelaman, bular endi asosan uyda bo'l. Bitta malina choy qilib bering, sevgilim deyman-da. Bular malina choy qilib beradilar-yu, bo'l, o'sha eng mazza qilaman. Mana joyi o'sha deydi o'zi. Bunda olib kirib, buni ko'tarib kiyotganlarni o'zida ichganimdan ko'ra o'sha joyda men ko'proq mazza qilaman. Kegungacha bo'lganman men. Yaxshi. Aslida ona bilan o'g'ilni surati shunday bo'ladi. Albatta men juda ham xohlardimki, o'sha meni sevadigan ayolim, bo'lajak turmush o'rtog'im xuddi onam meni qanaqa sevsa, xuddi shunaqa sevishini xohlagan bo'lardim. Chunki onani sevgisida o'tdi anaqa bo'lmaydi-da, manfaat bo'lmaydi-da. Og'rinmaydi-da, qigim qilishim kerakmi, unaq qilishim kerakmi degan narsa yo'q-da. O'tdi eng og'ir vaziyatida ham ozgina desa ham yo'q, o'sha joyida ham baribir anaqa tegida anaqa yotadi-da. Yarqinjon, bilasizmi, bitta narsa aytaman-da. Onani yaratmasin deydi-ku. Ilgarlari onamonlarga shoshib borsam, voy bolam keldingmi dedilar, ha hozir onajon mana buni yeng, mana buni yeng desam qaramasdilarda, man o'zimga qarab termilib turardilarda. Onajon buni yeng desam, ha yeyman, narsaga qaramasdilar. Shunda bildimki, butun dunyodagi insonlar to'xtamurta, hatto ota ham ulg'aytirgandan keyin eshikdan kirayotganda qani quruq kelmayaptimi deb qarar ekan ota. Opa singillar bo'lsa, ey aka menga nima olib kelyapti ekan deb qarar ekan. Faqat bitta onagina, ilohim onani yaratmasin, bolajonim o'zi sog' omon kelayotganmikin, bolaginam yo'lda ray rastalarda ish qilib eson omon keldimikin deb qarar ekan. Onalarimiz bor bo'lsin, sog' bo'linglar. To'g'ri. Yorqinjon, endi bir tomondan faqat o'ziga muhabbat so'rayapti, o'zidanchi degan joyi ham bor. Tanganing ikkinchi tomoni. Men ham endi harakat qilaman, o'sha qizni otasi qanaqa qizini yaxshi ko'rsa, shu xuddi otasi sevgandek o'sha narsani men his qilaman. Menda shunaqa-da xarakter, o'sha narsani his qilaman-ku. Rostdan bildim-ku, bu xuddi meni onamdagi boshqacha sevyapti. Men ham men uni mingdan ortig'ini beraman-da. Rahmat. Yana bitta qizim yo'q ekan-da. Dilrabo, sizga. Men juda ham xursand bo'ldim bugun siz bilan tanishganimdan. Jonim o'zbek qizlarim, ming rahmat. Qaysi qizni tanlashni bilmay qoldim, to'g'ri. Madaniyat uchun, madaniyat uchun rahmat. Oxir vaziyatga tushib qoldingiz. Bo'lmasam, bu amajonisiga va albatta mari oshxona jihozlar to'plami esa Dilraboxonga mana. Dilfuzaxon, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Dilraboxon, ilohim baxtingizni bersin. Ana shunaqa gaplar. Mana bugun uch xil taqdirni ko'rdik. Uch xil qizni ko'rdinglar. Ko'rdik. Sizlardan eshitamiz. Marhamat. O'zing nima deysan? Endi bu narsalarni organizovat qilgan odamsiz. Men kutilmagan surpriz. Muhabbatjon bilan tashkil qilib, endi o'ylab o'tiribmiz. Nima desa, Yorqin xo'ja nimadirkin? Qaysi biriga yuragingiz jiz etdi? Hammasi o'ziga yarasha, hammasi bir-biridan juda ham bir go'zal, hammasi chiroyli. Muhabbat opa, bizda Yorqin xo'ja bitta. Uchta qiz bilan ishimiz bitmaydi. Ko'shimiz yirtilsin. Qidiraylik. Mana zamonaviysi, casting. Ana zamonaviysi kelib ketdi. Ana. Ha! Ko'shchi yengichasi yetdi. Men to'g'risini aytsam, men ham maylimi casting. Yana ozgina casting qilib ko'rsak demoqchi edim o'zim. Azizlar, yor dasturida casting e'lon qilamiz. Yorqin Xo'ja Umarov o'zining jufti halolini izlamoqda. Yorqin Xo'jaga haqiqatdan ham bizni qizimiz yoki singlimiz, yoki jiyanimiz mos deganlar bo'lsa, bizga yozing. Internet sahifalarimiz hammasi sizga muntazir. Yor dasturining Telegram botlari bor. Qolaversa YouTube kanallarimiz bor. To'xtamurta, nimadir demoqchisiz? Casting bo'lishiga men roziman. Ha.
Rahmat. Yorqin xo'ja kastingga o'rganib qolsa nima qilaman keyin? O'sha bitta kastingda to'xtatamiz keyin. O'sha kasting qilmaymiz. Unaqa bo'lsa mayli. Ayniqsa aytinglar, onasi juda ham xohlayaptilar. O'ylanish kerak Yorqin xo'ja deb. Buni shunaqa deb aytinglar, kasting e'lon qilamiz deb. Lekin aytib qo'yaylik, bu kasting faqat bir oy davom etadi. Aytdik-ku, yangi yilni ilk kunini qanday kutib olsang, yil davomida shu kayfiyat senga yor bo'ladi deb. Marhamat, onajoningiz va xolajoningizga gullarni taqdim etishingiz mumkin bo'ladi. Ana bo'lmasam. Va albatta Mara oshxona jihozlari to'plamiz sizlarga va albatta xolajonisiga ham mana. Sog' bo'linglar. Eng asosiysi Yorqin xo'ja o'ylandimi, yo'qmi? Buni siz, demak, tez kunlar ichida bilib olasiz. Demak, yor-yor dasturni o'tkazib yubormaysiz degan umiddamiz. Zohiraxon, eng avvalo mana shunday o'g'li tarbiyalaganingiz uchun sizga rahmat. Kasting e'lon qildik. Demakki, bir oy davomida, xudo xohlasa, javobini aytamiz. Bir oy ichida demak, o'ylanishi shart. Hisob-kitoblarni yaxshi ko'rasanmi? Ha? Men hamga hisob-kitobga yaxshiman-da. Men bitta nomer top qo'ydim sen to'yingga. Ana bo'lmasam. 2022 yil. 2 oy. Vau, zo'r. Chevrolet 22 chisla. Ilohomi. Ilohomi. Hayna hammasi 22 2 2 2 2 2. Rahmat sizlarga. Albatta, bugun yangi kunimizni Yor-yor dasturini ilk dasturini sizlar bilan o'tkazdik. Ilohim, tez kunlar ichida yangilik bo'lsin-u, Yorqin xo'jani rostakasimiga o'ylantiraylik. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Rahmat sizlarga. Rahmat kattakon. Yangi yil ilk kunlari juda xursandchilik bilan boshlandi. Xudo xolasa Yorqin xo'ja ham bir oy ichida casting e'lon qildik. O'ziga tegishli insonni topsa, To'xtamurodjon aytgandek 22 2 22, xudo xolasa chislolar belgilandi. Hatto qaysi kunligini ham belgilab berdi. Keyin 1-0 5-2 bo'ldi. 5-2. Ana bo'lmasa. To'y bu yog'iga xudo xolasa to'yga ulanib, xudo xolasa tez kunlar ichida Yorqin xo'jani ham o'ylantiramiz. To'yga ulansin, to'y g'aznaga ulansin. Albatta, albatta. Xo'sh. To'xtamurod aka, marhamat. Bu yangi yil hammani xonadoniga yangi baxt olib kelsin, xursandchilik olib kelsin. Mana shu bizam bilan ko'rsatuvlarimizga keladiganlar ham faqat g'am g'utsa bilan emas, kulib keladigan bo'lsa. Albatta, albatta. Xo'sh, azizlar. Demak, xuddi mana shunday chiroyli bir tilaklar bilan, chiroyli bir yaxshi niyatlar bilan bugungi yangi yilimizdagi ilk ko'rsatuvimizni boshladik. Nima bo'lganda ham xonadoningizda ilohim yil davomida mana shu xush kayfiyat hech kimni tark etmasin. O'yin kulgular, yor-yorlar, axir umrning o'zi juda qisqa. Mana shu qisqa umrda esa inson chin ma'noda lahzalarda faqat baxtiyor bo'lmasdan butun umri davomida baxtiyor bo'lishga, baxtli yashashga haqli. Va o'sha yor-yor dasturidagi shior esingizda bora, yolg'izlik faqat Allohga bog'liq. Har bir inson har qanday yoshda ham yolg'iz qolmasdan o'z juftini topishga va u bilan baxtli hayot kechirishga haqqi bor. Azizlar, ko'pga emas ertangi diydor qadar omon bo'ling deyishdan oldin biz sizga hamkorlarimizni yana bir marotaba eslatib o'tamiz. Demak, mashhur o'quv markaziga Mudo Concept, Maro oshxona jihozlar to'plami. Shuningdek, yana bizga gullarni taqdim etgan gullar do'koni va albatta yana ajoyib liboslarni taqdim etgan Maydubay Uz liboslar saloni. Shuningdek, bugungi image ko'rinish uchun esa profi salon stilisti Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz. Biz bilan yil davomida birga qolganligingiz uchun har doim soat ro'parasa 19:00 bo'lganda yor-yor dasturini izlab qolganingiz uchun sizlarga tashakkur. Bizni tomosha qilgan diydalaringiz aslo dard ko'rmasin. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Yangi yilda ham bizni tark etmaysiz degan umid bilan sizlar bilan xayrlashamiz. Ko'p emas. Ertangi diydor qadar omon bo'ling. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Sog' bo'ling.